Mahallalarda yoshlar bilan ishlash masalalarini muvofiqlashtirish bo'yicha Respublika komissiyasining tegishli bayoniga ko'ra, alohida ishlash talab etiladigan yoshlarni vazirlik va idoralar, mahalliy ijro etuvchi hokimiyat organlari, oliy ta'lim muassasalari rahbarlariga biriktirish orqali yoshlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash chora-tadbirlari ishlab chiqilgan. Natijada har bir yosh bilan alohida ishlash amaliyoti joriy etildi. Navbatdagi lavhalarimizda ayni yo'nalishda vohamiz hududlarida amalga oshirilayotgan ishlar xususida so'z boradi. Davlatimiz rahbarining topshirig'iga binoan har bir mas'ulga oyida kamida bir marotaba o'zlariga biriktirilgan yoshlar bilan uchrashib, ularning muammolarini o'rganish, iste'dodini yuzaga chiqarish, ularni talab yuqori bo'lgan kasb-hunarga o'qitish orqali bandligini ta'minlash, hayotda o'z o'rnini topishi, shuningdek, huquqiy ongi va madaniyatini yuksaltirishga har tomonlama ko'maklashish vazifasi yuklatilgan. Shu maqsadda Termiz muhandislik texnologiya instituti rektori Oltinsoy tumanidagi Marmin mahallasida yashovchi 18 nafar qizil toifadagi yoshlar holidan xabar olib, ularni ma'naviy va ijtimoiy jihatdan qo'llab-quvvatlash uchun oilaviy sharoitini o'rgandi. Uchrashuv davomida yoshlarning har biri bilan alohida suhbatlashib, ularning qiziqishlari va imkoniyatlari darajasidan kelib chiqib, hayotda o'z o'rnilarini topishlari uchun kelgusida amalga oshirilishi lozim bo'lgan ishlar yuzasidan rejalar kelishib olindi. Shu bilan birga yoshlar uchun tumanning o'zida dasturxon yozilib, osh tarqatildi. Tadbirdan so'ng Termiz muhandislik texnologiya instituti rektori Marmin mahallasida yashovchi ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarga borib, ularga ajratilgan oziq-ovqat mahsulotlari, pul mablag'lari, motokultivator hamda svarka apparatlarini topshirdi. Shuningdek, uchrashuv doirasida Oltinsoy tuman yoshlar ishlari agentligi bilan hamkorlikda yoshlarning bandligini ta'minlash uchun Muslimbek Turdaliyev va Baxtigul Rajabovaga e-auksion orqali 30 sotix yer 30 yilga dehqonchilik qilish maqsadida ajratildi. Sanjarbek Xudoynazarovga harbiy xizmatni o'tashi uchun safarbarlik chaqiruvi rezerviga agentlik tomonidan pul mablag'lari o'tkazib berilishiga erishildi. Aytish kerakki, bu kabi uchrashuvlarning o'tkazilishi yoshlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlashga xizmat qiladi.